Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Yuragim dük-dük urar. Allaqanday sarxushlik vujudimni zabt etgan edi. Bekatga yetmasimizdan Mavlon bilagimdan ushlab javdirab qaradi. Seni qizg'anaman. Hammadan qizg'anaman Sharifa. Bu sevgi izhorimi? Qanday tushunsang shunday tushun. Sensiz yashay olmasligimni unutmasang bas. Uning birinchi va oxirgi sevgi izhori edi bu. 4-chi kursga o'tganimizda Mavlon ikkimizning to'yimiz bo'ldi. Sevaman demaysiz, deya o'pkagina qilsam, Hatib aytaversa oxori to'kiladi derdi. Olchinbekning to'yi esa biznikidan sal avval, avgust boshida bo'lib o'tdi. Otasi yildan yilga boyib boravergan edi. Oxir oqibat viloyatdagi eng nufuzli shaxs bilan quda bo'ldi. To'yga Mavlon bordi. Men esa umrbod yuz ko'rmas ekanligimni aytdim. Shundanmi, Olchinbek ham bizning to'yga kelmadi. Aslida hikoyamni shu yerdan boshlamoqchi edim. Shunday qilib, to'yimizga uzoq yaqindan yuzlab mehmonlar tashrif buyurishdi. Men bo'lajak huquqshunos, Mavlon aptekachi. Hozirda ikkovimiz ham talaba emasmizmi? Davra kursdoshlardan bo'shamadi. Kim so'zga chiqsa, betakror va go'zal kalomlar aytdi. Haqiqatan barcha havas qilarli juftlik edik. To'yimiz haqida odamlar hali hanuz og'izlaridan bol tomib gapirishadi. Menga Olchinbek sovchi qo'yganidan dadam rozi bo'lishiga hamma ishongan ekan. Eng katta jasoratim dadamning rayini qaytara olganimda edi. Mavlon bilan sevishganimni to u 2 yildan so'ng sovchi yuborganiga qadar qishloqdagi yaqin dugonalarim ham bilishmagan. To'ydan keyin ham Olchinbekning alami bosilmadi. Unga otasi Toshkentdan 3 xonali uy, qaynotasi mashina sovg'a qilgan bo'lsa-da, yana nimadir yetishmasdi. Mavlon aytmasa ham sezardim. U erimdan doim g'ijinib yurardi. 1 yil o'tdi ketdi. O'qish muddatim farmatsevtlarnikidan kam bo'lgani bois, erim bitirguncha poytaxtdagi FHDO bo'limida ishlab turishga ahd qildim. Ishga o'tishimga dadam yordamlashdi. Tez orada ishim o'zimga yoqib qoldi va dadamga poytaxtdan qaytganimizdan so'ng ham shu sohada ishlashimni, prokuraturaga ishga joylashish uchun sa'y harakat qilib o'tirmasligini iltimos qildim. Oxirgi vaqtlar dadamning tashvishi ko'payib ketgan, ishlari chappa aylana boshlagandi. Rozi bo'la qoldi. Mavlon ham xursand edi. Zero, xotini jinoyatchilarni tergov qilishni, noxush voqealar girdobida yashashni, ko'pincha yarim kechagacha ishda qolib ketishni istamasligi boshidanoq ma'lum edi-da. Nihoyat er-xotin viloyatga qaytdik. Bu vaqtda homilador edim. Erim shahar shifoxonasidagi aptekaga ishga joylashdi. Boshida yo'l mashinasida qatnab yurdi. Keyin qarz havola qilib Jiguli oldik. To'ng'ichim o'g'il bo'ldi. Ismini Asalbek qo'ydik. Bog'cha yoshiga yetishiga sabrim chidamay yasliga berdim-da, tumandagi FHDO bo'limiga ishga kirdim. Shahar ham uzoq emas. Mavlon ishga 20 daqiqada yetadi. Yo'l-yo'lakay meni tashlab o'tadi. Endi qarindosh urug'ining yordamisiz yaxshigina pul topa boshladik. Mashinani yangiladik. Ikkinchi o'g'lim Behruzjon dunyoga kelganida tuman markazidan uy ham sotib oldik. Har bir farzandim baxtimga baxt qo'shardi. Kichik o'g'lim 2 yoshga to'lganida 3 farzandning otasiga aylandim. Bunisi qiz edi. Nigina degan ism tanladik. Erim dorixona boshlig'i, men FHDO mudirasi darajasigacha ko'tarildik. Odamlar Nexia olgach, biz ham qatordan qolmadik. Kechagina kelin kuyov bo'lgan bizdek bandalarga Allohim farzandlar uchun to'y qilish quvonchini baxsh etdi. Xatni to'y dasturxoniga bor topgan tutganimizni qo'ydik. Eng mashhur hofizlar bel bog'lab xizmat qilishdi. Kursdoshlarni ham chaqirgan emasmizmi? Yurtimizning barcha viloyatidan mehmonlar tashrif buyurishdi. To'yimiz misoli bir didorlashuv yubileyi bo'ldi. Davrada sinfdoshimiz Olchinbekkina ko'rinmasdi. U befarzand edi. Ish sohasida esa mansabi oshgandan oshib borayotgandi. Qishloqqa qadam bosmay qo'yganiga ancha bo'lganiga qaraganda, to'yga kelmaslik eski ginalardangina emas, kindik qoni to'kilgan joyga mehri o'lganidan ham dalolat berardi.
Maktabda o'qiganimizdan beri oradan yillar o'tib ketgan. Uning itliklarini biroz unutganday edim. Go'yo xazar qilganday, to'yda qorasini ko'rsatmasligi g'ashimga tegdi-yu, ammo kelmagani qaytanga yaxshi deb o'zimni yupatdim. Ko'nglimning bir chetini kalamushdek kemirib yotgan yana bir hadik bor edi. Olchinbek bilan erimning sohasi bitta tizim. Zanjirning bir uchida yuqoriroqda Olchinbek tish qayrardi. Mavlonga pora olmaslikni, dorilarning hujjatlarini puxta qilishni ko'p tayinlardim. Gap so'zlariga qaraganda Olchinbekka hech ish tushmaydi. Ishining aynan unga bog'liq jihati yo'q. Telefonlashmaydi ham. Farzandlarimga qilingan to'y büyük bir xursandchilik davrining yakuni ekanligini bilmasdim. Ko'p o'tmay dadamning ishi sudga tushib qoldi. Qon bosimi oshib, tuman shifoxonasidagi jonlantirish bo'limida hayot bilan vidolashdi. Dardu fug'onim olamni tutdi. Dadam tog'dek suyanchig'im ekanligini yurak-yurakdan his etdim. Milliardlab odam yashaydigan yer yuzida yolg'iz va himoyasiz qolib ketgan benavoyu bedavo edim go'yo. Oilam, ishim menga suyanchiq bo'ldi. Jo'shqin hayotga qayta boshladim. Chidab bo'lmas voqealar hali oldinda ekanligini tush ko'rmagan men bechora bir kuni ishimga xursand kirib kelibman. Assalomu alaykum Sharifa Suyunovna. Beg'ubor chehra ila kutib oldi ish boshqaruvchi birinchi kotibam. Sizga xat bor. Balki bo'limgadir. Yo'q, aynan sizning nomingizga. Mana qarang, rasmiy ham emas shekilli. İş joyimga kim ham xat yozardi? Birorta mijg'ov ayol minnatdorchilik bildirgan yoki dardini doston qilgandirda. Kabinetimga kirib, shu zahoti yo'q erimga sim qoqdim. Negadir 2-3 kundan buyon kayfiyati yo'q. Sezdirmaslikka urinyapti. Go'shakni yosh hamkasbi ko'tardi. Mavlon akamni chaqirib bersangiz, dedim o'zimni tanitmay. Mavlon akangiz hozir yo'qlar, degan javobni eshitdim. Kechirasiz, u kishi qayerdalar? Men viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasidanmi? Deb hazillashdim. Kardiologiyada edilar. Ish bilan ketganmi? Yuragining mazasi yo'q ekan. Shunga, o'shanda qo'l telefonlar rusum bo'lmagan edi. Darrov yurak kasalliklari shifoxonasining raqamlarini topdim. Urinishlarim samara bermadi. Mavlon shifoxonaga kelgan kelmaganligi haqida biror ma'lumot yo'q edi. Faqat peshin chog'idagina uni telefonda o'z ishxonasidan topdim. Qayerlarda yuribsan? Dedim chiqib iron bo'lib. Uni faqat begonalar oldidagina sizlardim. Kun bo'yi ichim kuyib ketdi-ku. Nega? Nima bo'ldi? Baqirib yuborishini hech kutmaganim uchun ang-tang bo'ldim qoldim. Gapir, dedi sabrsizlik bilan. Hech narsa bo'lgani yo'q. Tuf-tuf, yuragimni yording-ku. Nega meni kun bo'yi axtarasan, Sharifa? Axir o'zing vahima qilyapsan-ku. Kardiologiyada nima qilding? Hech narsa. Borganim yo'q. Qo'rqganda shunday hadiksirashi besh qo'lday ayon edi. Yashirma Mavlon. Bo'pti. Uyga borganda tushuntiraman. Er-xotin sir yashirmasligi kerak deb Mavlondan xafa bo'ldim. Yuragi kasal odam darrov xotiniga aytmaydimi? Yana osonlikcha bo'yniga olmasligi ortiqcha. İçimden tov fe'li jonimga tekkani uchun alamimni kimga sochishni bilmay atrofga ko'z yugurtirdim va birdan haligi maktubni ko'rib qoldim. G'azabni kimgadir sochishdan ko'ra xatni ermak qilishni ma'qul topdim. Avvalo konvertni ko'zdan kechirib chiqdim. Pochta xonalarida sotiladigan oddiy konvert. Markalar ham odatdagi yashil va ko'k. Yuboruvchining manzili maktab o'quvchisi tomonidan katta-katta ajib-ajib qilib lotin yozuvida bitilgani vajidan boya e'tibor qilmagan ekanman. Sinchiklab o'qidim u hayron qoldim. Shahar nomidan keyin shunday yozilgan edi. Noma'lum ko'cha, notanish kishi. Xayolimga Mavlon keldi. Toparmon erkaklarning atrofida ayollar o'ralashishi, uylarga xat tashlab ketishi, "Ering men bilan yuradi" deb xotinining ko'nglini sovutishi quloqimga chalingandi. Agar shunaqalardan bo'lsa, ikkovining ham terisini shilama. Yurak kasali hali muhabbat bo'lib chiqmasa edi dedim. Shosha-pisha konvertni ochdim va ichida bor yo'g'i bir dona sariq yaproq borligini ko'rib, hech vaqoga tushunmadim. Birinchidan, yaproqlar sarg'ayadigan mavsum emasdi.
ko'rinib turibdiki, konvertdagi yaproq may oyida emas, kuzda sarg'aygan. Ikkinchidan, bu qanday ma'noni bildiradi va yuboruvchining maqsadi nima? Konvertda tuproq yo'q ham bor edi. Notanish kimsa sal befarosatroq ko'rinadi chamamda. Kotibamni chaqirib, nega bunaqa maktubni olganini aytib qo'ydim. Bilmadim, pochtachi tashlab ketdi. Manzilga qarash kerak edi. Ism, familiya, manzili yo'qmi olmay. So'ng konvertni g'ijimlab, chiqindi qutisiga tashladim. O'sha kuni erim ishdan kech qaytdi. Ochig'i, kutaverib qon bo'lib ketdim. Nexia darvoza tagida to'xtagach, tishimni tishimga bosdim. Bolalar allaqachon ovqatlarini yeb bo'lishgan. Biri o'yinchoqlar, biri televizor bilan ovora. Qizalog'im esa uxlab qolgandi. Mavlon kechasi darvoza qulflanmagani sababini so'rashini kutdim. Shunday tegishli javob tayyorlab qo'ygan edimki, agar oilasiga va talabalik davridagi muhabbatimizga zarracha hurmati bo'lsa, jami kesirlarini aytardi.